Assalomu alaykum, Londondan BBC studiyasidamiz. Bugungi mavzumiz: O'zbekiston yana eski zamonlarga qaytmoqdami? Shavkat Mirziyoyev boshlagan islohotlar bo'g'ilishi mumkinmi? Shu kunlarda O'zbekistondagi ijtimoiy tarmoqlarda ayni savollar va xavotirlar yangramoqda. Bunga sabab deputat va jurnalist Safar Ostonovning O'zbekistonga ziyoningiz tegmasin maqolasidir. Ushbu maqola O'zbekiston ovozi va O'zada chop etildi. Unda muallif hozir AQShda yashaydigan asl o'zbekistonlik jurnalist va sobiq deputat Jahongir Muhammadni, demak, O'zbekistonga nisbatan yolg'on xabarlar tarqatish va bir paytlar davlat to'ntarishiga urinishda ishtirok etishda ayblagan. Bugungi bahsimiz xuddi shu haqda bo'ladi. Lekin men eng avvalo muallif Safar Ostonovning o'zi bilan bog'lanib, shuncha yildan beri hozirga kelib ayni maqolani yozishga nima turtki berdi deb so'radim. Bir aytdiki, men O'zbekistonni mustaqil qilganlardan bittasiman dedi. Bir kuni O'zbekistonni mustaqillik deklaratsiyasi meni tashabbusim bilan yozildi degandek bir gap aytdi. Bu ham mayli. Keyin bir kuni men aytdimki, bu blogerlar, keyin internet jurnalistikasi bizda endi rivojlanyapti, endi shakllanyapti. Bularni hozircha tajribasi kam bo'lishi mumkin. Lekin biz ularni hadeb tanqid qilavermaylikda, yordam beraylik dedim. Bular uchun o'quv seminarlar tashkil qilsin kerak bo'lsa dedim. Qarasam ertasi kuni bu palonchi, pistvonchi blogerlarni o'qitish kerak deyapti. Blogerlar kimligini bilasizmi? Menga aytyapti. Bu blogerlar xalq vakillari bular. Sen xalqni o'qitmoqchimisan deyapti. Bu maqolani yozish o'z tashabbusingizmidi yoki buyurishganmi? Men pastkash odam emasman, biron topshiriqni bajaradigan. Bundan bir 4 yil, 5 yil ilgari 1 yil kurashdim milliy xavfsizlikdan men. 1-2 marta ularni aytganini qilmadim. 1-2 marta tuhmatga qoldim. 1-2 marta shantaj qilishdi. Men aytdim, ishni olmoqchimisizlar dedim. Hozir oling ishni. 10 martalab topshiraman sizlarni, bu mani kirishlolaringni dedim. Safar aka, mana aynan shu maqolada Jahongir Muhammadni, demak, davlat to'ntarishiga urinishda ayblagansiz. Bu qanchalik isbotini topgan, qanchalik o'rgangansiz bu jihatlarni? O'sha paytda bu sudda men qatnashganman. Jurnalist sifatida. Yopiq sud bo'lmagan. Men axborotchilar berganman. O'shanda ham Jahongir aytmaganman. Sudda guvohlar va sudlanuvchilar Jahongir Mamatov bergan topshiriqlarni gapirib berishyapti. Endi bu sudda isbotlangan, tergovda isbotlangan. Demak, hozir biz bilan video muloqotda AQShdan sobiq deputat va jurnalist Jahongir Muhammad. Jahongir aka, mana siz Safar Ostonovning fikrlariga qanday munosabat bildirasiz? Bu qanchalik kutilmagan voqelik bo'ldi siz uchun? Karimov davrida bunday narsalar juda ko'p bo'lgan. Buni mana Shavkat Mirziyoyev ham bir necha marta aytdi, MXX kerak bo'lsa simyog'ochga ham ish ochgan deb. O'zbekistonda bir qancha ochilgan jinoiy ishlarga hammasiga meni nomimni tirkab qo'yavergan. Bilasizmi, men 94-yilda Turkiyada bo'lganman. Lekin o'sha yerda odamlar bilan uchrashganman, O'zbekistondan kelganlar bilan uchrashganman. 99-yilda Amerikada bo'lganman, Amerika ovozi radiosida ishlaganman. 99-yil fevral voqealarida. Endi hammasiga unisida ham bunisida ham meni nomimni tirkab qo'yishgan o'sha paytda, chunki Karimovga yoqamiz deb. O'sha tergovchi hozir qamoqda o'tiribdi. Mana general Ixtiyor Abdullayev qo'l qo'ygan. Men to'g'ri O'zbekistonni ba'zan tanqid qilaman, ba'zan takliflar beraman, ba'zan o'zimni g'oyalarimni aytaman. Agar u menga qarshi chiqadigan bo'lsa, g'oyalarimga qarshi chiqsin. Bevosita kimni tanqid qildim, qayerda yolg'on ishlatdim, shunga qarshi chiqsin. Lekin Karimov davrining metodi, MXXning metodi qilib, bir jinoyatlarga bog'lab, jinoyatchiga aylantirib, xalq dushmaniga aylantirib yubormasin. Agar u deputat bo'ladigan bo'lsa, uning vazifasi bu emas. Uning vazifasi bugun mana chet elda O'zbekistonlik 7 million odam sarson sargardon. Ularni masalasini ko'tarsin. O'zbekistonning ichida qancha odamlar uylari buzilyapti,
gaz yo'q, svet yo'q, boshqa yo'q. Bularni ko'tarsin. Keling, Fransiyadan tahlilchi Kamoliddin Rabbimov ko'tsa, Kamoliddin, siz maqolani o'qidingizmi va unga munosabatingiz qanday? Chunki o'tgan yillar davomida insonlarni terrorga ayblash bu ko'p hollarda tepadan kelgan buyurtma asosida maqolalar yoziladi, ko'rsatuvlar qilinadi deb ishonilar edi. Hozirgi mana bu maqola sizningcha xuddi yana shunday fikrga yetaklaydimi sizni yoki bu tasodifiy yoki shaxsiy tashabbus deb o'ylaysizmi? Men maqolani kecha sinchkovlik bilan o'qidim, boshidan oxirigacha. O'ylaymanki, bu ko'proq jurnalistning o'zining shaxsiy tashabbusi. Lekin oliy hokimiyatda so'z erkinligi, erkin fikrlikni va umuman jamiyatga erkin fikrlash va erkin so'zlash imkoniyati berish naqadar strategik muhim ekanligini oliy hokimiyat anglaydi va buni prezident Shavkat Mirziyoyev ko'p marta urg'ulayapti. O'ylaymanki, jurnalist bu maqolani yozayotganda hokimiyat koridordagi u yoki bu shaxslar bilan, kuch ishlatar tizimlardagi u yoki bu shaxslar bilan maslahatlashgan bo'lishi mumkin yoki o'zi shu maqolani yoza turib oliy hokimiyatga yoqishi mumkin deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Lekin o'ylaymanki, aslida bu oliy hokimiyatga, hukumatga va yangi O'zbekiston loyihasiga, uning strategik reputatsiyasiga to'g'ri kelmaydigan bir ish bo'ldi. Jahongir Muhammad 1990-yillar boshida parlament deputati bo'lgan va bu inson haqida bilmaydigan o'zbekistonlik yosh avlod shuni eslatadigan bo'lsak, o'z paytida sobiq deputat, hatto prezident Islom Karimovni ham tanqid qilishgacha borgan edi. Endi o'rganishimiz kerak. Butun mamlakatda endi odamlar aytayapti, inson huquqlari bor joydagina taraqqiyot bo'ladi. Inson huquqlari paymol etiladigan joyda hech narsa bo'lmaydi. Islom Abdug'aniyevich, siz bu dunyoda ustun emassiz. Yoki sizni O'zbekistonni sizni onangiz yaratgan emas. Axir men majbur bo'ldim chet elga ketish uchun ariza yozishga. Nima uchun quvg'in qilasiz? Qo'ying, kelsin Ro'zimurodni eshitaylik bu yerda. Jahongir aka, siz mana shu yerda marhum Islom Karimovning onasini tilga olib, uni haqorat qilganman deb o'ylamaysizmi? Yo'q, chunki bilasizmi, bu xalqimizni orasida bor. Umuman o'sha biror narsa bo'lsa, onangni mahriga tushganmi degan gap bor. Ammo lekin men biroz yumshatib aytganman va Karimovga keskinroq ta'sir qilsin. Ya'ni bu mamlakat, bu millat, bu xalq uning chekiga tushgan emas edi. Mana shuni qandaydir bir kuchliroq ta'sir qilish uchun aytganman. Albatta, endi Safar Ostonov buni haqorat deyapti. Agar haqorat deydigan bo'lsa, nima uchun o'sha Karimov paytida buni yozmadi? Nega endi hozir kelib aytayapti? Endi mana hozir bildikki, Karimov qanaqangi odam ekanligini xalq bildi. Lekin o'sha paytda men Karimovning bu xalqni onasini degan so'zni eshitganman. Bu xalqni onasini degan paytida men kelib gazetalar uyida Safar Ostonov ham qatnashgan, katta yig'ilish o'tkazganmiz, Toyiba To'laganova, Erkin Vohidov ham kelgan keyin va butun jurnalistlar, hamma gazetalarning jurnalistlari, bosh muharrirlar hammasi qatnashgan va men aytganmanki, mana shu prezident bu xalqning onasini deb so'kdi degan gapni ularga aytganman. Men o'sha paytda o'ylagan edimki, xato qildim, bular hozir hammasi shu yerdan chiqib prezident devoniga boradi, katta janjal boshlanib ketadi deganimda hammasi boshini egib o'tirgan. Albatta, endi u haqorat bilan mening gapimni o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. Safar Ostonovning partiyasi bugun hukumatning kamchiliklarini ko'rsatishi kerak. Bugun prezidentning kamchiliklarini ko'rsatib, unga yordam berish kerak. Bu ishni bizga qoldirmaslik kerak. Bu aksincha bizga hujum qilyapti. Ya'ni agar bizga gapi bo'ladigan bo'lsa, men 10 ta 15 ta masalada aniq gapirib kelyapman. O'zimni g'oyalarim, takliflarimni aytib, mana shu takliflarimni bir qanchasini Mirziyoyev oldi. Hatto menga rahmatnoma xatlar yozildi. Keling, mana hozir Fransiyaga o'tadigan bo'lsak, O'zbekiston vazdagi kabi maqolalarning chiqishi, ayniqsa deputat va faxriy jurnalistlar tarafdan yozilishi bu jamiyatga qanday ta'sir qiladi? Ya'ni demokratiya va o'zgarishlarga ishonchni o'ldirmaydimi? Ya'niki qo'rquvni qayta tug'dirmaydimi o'zbek jamiyatida? Yosh blogerlar va jurnalistlar juda ham shijoatli, qo'rqmasdan jamiyat uchun haqiqatda og'riqli bo'lgan savollarni berayapti va javob olayapti ham aslida. Muloqot madaniyati shakllanyapti. Ya'ni so'z erkinligi, uni qanchalik odamlar ishonsin, ishonmasin, tanqid qilsin, qilmasin, bu jarayonni to'xtatish uchun prezident protsesslarga, jarayonlarga juda ham katta tormoz berish kerak.
Ya'ni O'zbekistonda investitsiya, islohotlar, ijtimoiy farovonlik, so'z erkinligi, sud hokimiyatining mustaqilligi, tafakkur erkinligi hammasi bir-biriga chambarchas bog'liq ekanligini oliy hokim juda ham tushunadi. Va o'sha so'z erkinligining bo'g'ishning birdan-bir sharti islohotlardan to'laqonli voz kechish, Shavkat Mirziyoyev olib borgan 3 yillik siyosatga krest qo'yish, unga tamg'a bosish va yangi bir kursni belgilash. O'ylaymanki, hokimiyat unga bormaydi va shuning uchun bu jurnalistning shaxsiy tashabbusi deb o'ylayman. Jahongir aka, mana u yerda demak, maqolada chetga ketgandan ko'ra O'zbekistonda qolib qamalish ham avlo emasmidi degan bir fikr yozilgan va o'sha paytda O'zbekistonda qolganingizda siz qamalishingiz yoki boshqa biror korxol siz bilan sodir bo'lishi mumkinmidi? Albatta, 1994-yil 17-aprel kuni men qamoqqa olingan. Samarqandda 500 dan ziyod militsiya hamma yoqda o'rab olgan. Meni olib ketishgan, meni yonimda general To'xtayevga prezident telefon qilgan, yo'qotasan deb. O'sha kun meni qamoqqa olish uchun Zokir Almatov, Bo'ritosh Mustafayevlar Samarqandga kelgan. Juda katta shov-shuv bilan qamashgan, yarim kecha soat 2 gacha meni so'roq qilgan. Va o'sha mening u paytda tarafdorlarim, do'stlarim juda ko'p edi, qamoqdan olib qochib ketishdi meni. Va men chiqib ketdim. Meni buning uchun nihoyatda ko'p odamlarni qamadi. Hattoki ham sinfdoshlarim bormi, qarindoshlarim bormi, urib tishlarini sindirdi. To o'qituvchilarimgacha tergov so'roq qilgan. Va men chiqib ketganman. Keyin bolalarimni ham u yerdan umr yo'ldoshimgacha sud qilib 2 yil bergan shunda. Shundan keyin ularni ham olib ketganman o'sha paytda. Lekin men mana Murod Jo'rayevlar o'tirib 20 yil o'tirib chiqib chiqqandan keyin o'ldi. Ammo lekin men u yerda baribir ko'pga bormas edim. Kamoliddin, siz aytayapsizki, demak, O'zbekiston endi ortga qaytmaydi bu o'zgarishlardan degandik. Lekin ayni paytda mana Jahongir aka kabi o'tgan chorak asr davomida mamlakatni tark etgan o'nlab, balki yuzlab insonlar hali hamon O'zbekistonga qaytgani yo'q va hattoki chetdan keladigan muxolifatga ham izin berilmasligi bildirildi O'zbekiston rahbariyati tarafdan. Ya'ni bu voqelik aslida O'zbekiston u qadar o'zgarmayapti degan fikrga olib kelmaydimi? Yo, bilasizmi, men o'ylaymanki, O'zbekiston hokimiyatida har bitta muxolifatchi shaxs uchun alohida munosabat shakllanyapti. Muxolifatchilarga nisbatan ehtiyotkorona yoki xavf-xatar, ya'niki qo'rquv bilan qarash bir sindromi deyishimiz mumkin, mana bu saqlanib qolyapti. O'ylaymanki, bu jarayon ham o'zgarishsiz qoladi deb o'ylamayman. Bu o'zgarishlar albatta bo'ladi. Balkim bu prezidentlik saylovlaridan keyin bu siyosiy jarayonlar bitta sinchkovlik bilan qaytadan ko'rib chiqilishi mumkin. Lekin muxolifat vakillari va yoki tanqidchilarga nisbatan alohida o'ziga xos munosabat shakllanayotganining o'zi ham O'zbekiston, demak, butkul demokratlashish va ochilish yo'lidan bormayotganini anglatmaydimi? O'zbekiston hokimiyati yaxshi tushunadiki, agar O'zbekistonda aytaylik, to'laqonli liberallashuvni ular e'lon qiladigan bo'lsa, ijtimoiy vaziyatni, ijtimoiy barqarorlikni qanday ushlab turamiz degan bir xavotir bo'lishi mumkin. Buni juda ham ko'p marta ko'rdik. Buni signallarini ayni paytda islohotlar strategik muhim va haqiqatda o'zimiz uchun o'sha hokimiyatni tinch yo'l bilan ushlab qolishimiz uchun kerak degan tafakkur ham mavjud. Bularning ikkalasi parallel ketyapti deb o'ylayman. Hukumatning xavotirlari mana siz aytayotgan qanchalik asosli? Har 2 yilda 1,100,000 aholi ko'payapti. Ya'ni O'zbekiston ijtimoiy barqarorlikni to'laqonli ta'minlash uchun meni taxminlarimga ko'ra yillik 8% o'sishi kerak. Yalpi ichki mahsulot sof o'sishi kerak. Ya'ni ishchi o'rinlar nihoyatda katta tezlik bilan yaratilishi kerak. Ya'ni O'zbekistondagi model jamoatchilik tafakkurini mana qo'rquv bilan boyitish to'xtalgan, lekin ayni paytda katta milliy boylik yaratish mexanizmlari shakllangani yo'q. Ular nima qilishi bilmaydi meni nazarimda. Biroz o'tlab ketdik mavzudan. Jahongir aka, yana sizga qaytsak, Mirziyoyev qudratga kelgan paytlari siz ham xayrixohlik bildirgan edingiz. Mana O'zbekistonga borganingiz yo'q, hali ham niyatingiz bormi va aynan oxirgi maqoladan so'ng sizning O'zbekistonga xoh yashash, xoh sayohatga borish fikrlaringiz qanchalik o'zgardi yoki yo'q? Mana endi bir borib kelaman. Shu paytgacha bormayman deyotgan edim. Mana shu maqoladan keyin ishonch hosil qildimki, borish kerak. Borib turib, o'sha yerda ham mana shu reabilitatsiya masalasini talab qilishim kerak. 1 milliondan ziyod odam Karimov davrida qatag'minga, quvg'inga uchragan. Bularni masalasini O'zbekistonni ichidan turib o'rtaga qo'yish bir niyatim, planim bor va bir boraman degan narsaga hozir meni yuragimda uchqun paydo bo'ldi.
Katta rahmat, vatanga safaringiz bexatar bo'lsin. Demak, BBC O'zbek xizmatining bugungi suhbatida AQShdan sobiq deputat va jurnalist Jahongir Muhammad hamda Fransiyadan siyosatshunos va tahlilchi Kamoliddin Rabbimov ishtirok etdilar. Yana BBC O'zbek xizmatida ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.